Samarqandda talabalar rejasiz ta'tilga chiqishadi. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Videomizga like bosishni unutmang. 1-apreldan 6-aprelgacha Samarqandda oliy ta'lim muassasalari talabalari yirik xalqaro tadbirlar munosabati bilan qisqa muddatli ta'tilga chiqadi. Quyidagi oliy o'quv yurtlari talabalari ta'tilga chiqishi aytilgan: Samarqand davlat universiteti, Samarqand iqtisodiyot va servis instituti, Ipak yo'li xalqaro turizm va madaniy meros universiteti, Samarqand davlat chet tillar instituti markaziy binosi, Toshkent axborot texnologiyalari universitetining Samarqand filiali, Samarqand davlat tibbiyot universiteti, O'zbek-fin pedagogika instituti. O'tkazib yuborilgan mashg'ulotlar yozgi ta'tilning ilk kunlarida to'liq qayta o'tiladi. Avvalroq Samarqandga kirish vaqtincha cheklanishi haqida xabar berilgandi. Ushbu cheklovlar bir necha kun davomida amal qiladi.